Barchangizga assalomu alaykum. 1945-yil 6-avgustda Yaponiyaning Hirosima shahriga qarshi birinchi yadro quroli qo'llanildi. 3 kundan so'ng Nagasaki shahri ham ikkinchi yadroviy bomba zarba kuchini o'zida his etdi. Bu insoniyat tarixida dastlabki va so'nggi jangda qo'llanilgan yadro qurollari edi. Ushbu yadro portlashlar Yaponiya bilan urush yakuniga keskinlik bilan nuqta qo'ydi. Lekin ushbu ikki dona bomba taxminan 240 ming kishini o'limiga sabab bo'ldi hamda yangi atom davri boshlanganligini e'lon qildi. So'ng ikki qudratli davlatlar mafkuraviy kurashi va geosiyosiy qarama-qarshiligi natijasida sovuq urush yuzaga keldi. Butun olam AQSh va Sovet ittifoqi o'rtasidagi har soniyada yuzaga kelishi mumkin bo'lgan yadroviy otishma qo'rquvi ostida yashar edi. Ushbu holat to Sovet ittifoqi 1991-yilda qulagani qadar davom etdi. O'sha paytga qadar ikkala tomon ham minglab yadroviy qurollarni, ya'ni kichik bombalardan tortib to qit'alararo ballistik raketalargacha yaratgan edi. To'g'ri, bugungi kunda yadroviy halokat qo'rquvi 1970-yillarga qaraganda ancha past, biroq bir qancha mamlakatlar hali ham ushbu yirik vayrona yadroviy quroliga ega. Bu esa albatta bizni xavotirga solishi kerak. Demak, dallararo ballistik raketalar haqida olib boramiz. Unda biz bugungi kunda dunyodagi eng kuchli, eng tezkor, eng uzoq uchuvchi va eng zamonaviy ballistik raketalar haqida bilib olamiz. Agar tayyor bo'lgan bo'lsangiz, hal bo'lmasam, boshladik. M51 Fransiya. Qo'shma Shtatlar va Rossiyadan keyingi o'rinda turuvchi Fransiya davlati yadro arsenallar soni bo'yicha dunyodagi 3-o'rinni egallaydi. Bundan tashqari Fransiya nafaqat yadroviy qurollar, balki ularning mo'ljaliga yetkazib beruvchi kruiz raketalar hamda kuchli ballistik raketalarga ham ega. Bunday raketalardan biri bu M51 bo'lib, u suv osti kemasining ballistik raketasi hisoblanadi. Bu raketalar 2010-yildan beri Fransiya qurolli kuchlar arsenalida mavjud. Ular hozirda Triumphant submarinalar sinfiga o'rnatilmoqda. Ballistik raketalar taxminan 10 ming kilometr uchish masofasiga ega. Unda 6 ta 100 kilotonnalik jangovar kalak, ya'ni ruschasiga boyegolovkalar o'rnatilishi mumkin. Raketaning mo'ljaldan chetlashish ehtimoli 150-200 metr orasida deb qayd etilgan. M51 zamonaviy ballistik raketa hisoblanib, undagi turli jangovar tizimlar raketani ushlab qolishga bo'lgan urinishlarni sezilarli darajada murakkablashtiradi. DF-31 Xitoy. Dongfeng 31A nomli Xitoy ballistik raketasi DF-31 ning modernizatsiyalashgan turi hisoblanadi. U yer osti shaxtalardan yo bo'lmasam ko'chma avtonom mashinalardan uchirilish tizimiga mo'ljallangan. Raketaning terma yadroviy jangovar quvvati 1 megatonnani, ya'ni 1 kilotonna kuchiga teng bo'lgan portlash kuchini tashkil etadi. Uchish uzoqligi o'rtacha 11 ming kilometr, chetlashish ehtimoli esa 150 metrni tashkil etishi mumkin. Dongfeng qit'alararo ballistik raketalarning asosiy ustuvorligi bu ularning ko'chma avtonom raketa uchirish ustanovkasidir. Ular mamlakatning xohlagan nuqtasidan ballistik raketalarni ishga tushirishi mumkin. Bu esa ularni yanada xavfli qiladi. Topol M Rossiya. NATOning tasnifi bo'yicha SS-27 deb nomlanuvchi Topol M raketasi 1997-yilda Rossiya qurolli kuchlar ixtiyoriga topshirildi. Topol M qit'alararo ballistik raketasi bunkerda joylashtiriladi, biroq bir qancha Topolning ko'rinishlari ko'chma ham bo'lishi mumkin. Vaqtda raketa 1000 kilotonna bo'lgan jangovar kalak bilan qurollangan, ammo ushbu raketa yana shunday 6 ta jangovar kalaklar va soxta boyegolovkalar bilan jihozlangan bo'lishi mumkin. Bu esa uni urib tushirishning vazifasini murakkablashtiradi. Topol M raketasining tezligi sekundiga 7,3 kilometrga teng bo'lib, u nisbatan tekis parvoz trayektoriya yo'nalishida uchadi. Raketaning mo'ljaldan chetlashish ehtimoli taxminan 200 metrga yaqin. Bugungi kunda Topol M juda samarali ballistik raketa hisoblanadi. Ko'chma avtonom mobil raketa uchirish ustanovkalarining qay joyda ekanligini kuzatib borish qiyinligi ushbu ro'yxatga munosib bo'lgan samarali qurol tizimini yaratadi. RS-24 Yars Rossiya.
Bosh ma'muriyati Sharqiy Yevropada raketa mudofaa tarmog'ini, ya'ni PRO tizimini rivojlantirish rejalari natijasida Kreml rahbarlari bir qancha g'azabga kelishdi. Tashqi zarbaga qarshi himoyalovchi ekran Rossiyaga qarshi emas degan bayonotlarga qaramay, Rossiya buni o'z xavfsizligiga bo'lgan tahdid sifatida ko'rdi va yangi qit'alararo ballistik raketani ishlab chiqarishga kirishdi. Natijada RS-24 Yars ballistik raketasi yaratildi. Bu raketa 4 ta 150 dan 300 kilotonnaga ega bo'lgan jangovar kallak bilan jihozlangan bo'lishi mumkin. Uning mo'ljaldan chetlashish radiusi bor yo'g'i 150 metrni tashkil etadi. Bundan tashqari Yars ballistik raketalari o'z parvoz yo'nalishini o'zgartira oladi. Ushbu ballistik raketa Qo'shma Shtatlar arsenalidagi hozirda yagona yerga asoslangan, ya'ni bunkerlar tizimida o'rnatilgan ballistik raketa hisoblanadi. LGM-30G Minuteman uch raketalarini Pentagon o'tgan 10 yil mobaynida raketalar tizimini yangilash uchun 7 milliard dollar sarfladi. Taxminan sekundiga 8 kilometr tezligi va 200 metr radiusdan kam bo'lgan chetlashish ehtimoli sobiq Minuteman raketalarini haligacha dunyodagi eng kuchli yadroviy qurollardan biri ekanligini tasdiqlab turibdi. Raketalar har biri 300 dan 475 kilotonnali 3 ta jangovar kallaklar bilan jihozlanishi mumkin. Bu raketalarning asosiy ustuvorligi menimcha ularning sonida bo'lsa kerak. Bugungi kunda AQSh bunday raketalardan jami 400 taga ega. Ballistik raketalar muntazam ravishda takomillashtirilib kelmoqda va hozircha ular 2020-yilgacha AQSh havo kuchlari arsenalida xizmat qilish haqida aytiladi. RSM-56 Bulava dengiz ballistik raketasi Rossiya qurolli kuchlar arsenalining g'ururidir. Bilsangiz kerak, suv osti kemalarining ballistik raketalari nuqtai nazardan Rossiya o'zining samaradorligi va salohiyatiga ko'ra Qo'shma Shtatlardan biroz orqada qolmoqda. Ushbu kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida Rossiya suv osti arsenaliga yangi Bulava ballistik raketalarini qo'shdi. Raketa yangi Barrey turidagi suv osti kemalari uchun ishlab chiqarilgan. Hozirgi vaqtda Bulava raketalari har biri 150 kilotonnali 6 ta, ayrim xabarlarga ko'ra esa 10 ta boyegolovkalar bilan jihozlangan. Zamonaviy ballistik raketalar kabi RSM-56 boshqa raketalarga qarshi himoya qilish tizimi mavjud. Ushbu ballistik raketa suv osti kemasida o'rnatilganligi uchun u dushman chegaralariga maksimal darajada yaqinlashishi va kutilmagan zarba berishi mumkin. Shu bois bunday raketalar bugungi kunda o'ta xavfli hisoblanadi. GM-133 Trident 2 AQSh va Britaniya suv osti kuchlarining eng asosiy quroli hozirda Trident 2 suv osti ballistik raketalari hisoblanadi. Raketa 1990-yildan ishga tushirilgan va o'sha vaqtdan boshlab yildan yilga yangilanadi va modernizatsiya qilinadi. Trident ballistik raketalarning dastlabki rusumlarida jangovar kallaklar soni 14 edi. Ammo raketaning uchish tezligini oshirish hamda umumiy barqarorligini to'g'irlash maqsadida undagi boyegolovkalar soni 5-6 taga kamaytirildi. Trotil ekvivalentida ushbu jangovar kallaklarning har biri 475 kilotonnani tashkil etadi. Ballistik raketaning maksimal uchish uzoqligi uning yukiga bog'liq va 7800 dan 11000 kilometr o'rtasida o'zgarib turadi. Bugungi kunda bu menimcha eng ishonchli raketalardir. 142 marta muvaffaqiyatli raketaning ishga tushirilishi buning yaqqol isboti bo'la oladi. DF-5A Xitoy. Bu ro'yxatdagi boshqa raketalar bilan solishtirganda Xitoyning DF-5 raketalarini ishchan mashina deb atash mumkin. Ballistik raketa tashqi ko'rinishi yoki o'zining murakkabligi bilan ajralib turmaydi. Biroq ayni damda u har qanday vazifani bajara oluvchi uzoq masofaga uchuvchi raketa hisoblanadi. DF-5 Xitoy qurolli kuchlar arsenaliga uzoq 1981-yilda qo'shilgan. Bu qurol bilan xitoyliklar har qanday hujum qilishga jur'at etgan potensial dushman mamlakatini tep-tekis qilib jazolashga va'da beradi. Ushbu qit'alararo ballistik raketa o'zida 5 megatonnalik jangovar kallak bilan jihozlanadi.
Raketaning uchish uzoqligi 12.000 kilometrdan oshiq. DF-5 taxminan 1 kilometr mo'ljaldan chetlashish radiusiga ega. Bu degani ushbu raketaning maqsadi faqat bitta. U shaharlarni yo'q qilishga qaratilgan. Boyegolovkalarning o'lchami, uning mo'ljaldan chetlashish ehtimoli hamda uning ishga tushirilish uchun 1 soatlik tayyorgarligi, bularning barchasi shuni ko'rsatadiki, DF-5 ballistik raketalari har qanday potensial tajovuzkorlarni jazolash uchun mo'ljallangan vayronakor quroldir. R-36M2 Voyevoda raketasini g'arbda vohima bilan shayton, ya'ni satana deb atashadi. Albatta buning uchun katta sabablar mavjud. Dastlabki Dnepropetrovskda ishlab chiqarilgan R-36 raketa kompleksi 1974-yildan beri ko'plab o'zgarishlarga duch keldi. Ushbu raketalarning so'nggi modifikatsiyasi, ya'ni R-36M2 rusumi 10 ta jangovar kallaklar bilan jihozlanishi mumkin ekan. Ularning har biri esa 750 kilotonnaga ega. Tasavvur qiling, 10 ta bunday boyegolovkalar 7,5 kilotonnani hosil qiladi, ya'ni 7,5 megatonnani. Raketaning maksimal tezligi sekundiga 8 kilometr, maksimal uchish uzoqligi 11.000 kilometr masofani tashkil etadi. Satana raketasining mo'ljaldan chetlashish ehtimoli 220 metr. Ushbu qurol haligacha AQSh mudofaasini tashvishga solmoqda. Chunki hisob-kitoblarga ko'ra, bir dona Voyevoda raketasi bu Hirosimaga tashlangan Little Boy atom bombalardan qariyb 520 tasi degani. Rossiyaning mudofaa vazirligi raketa va kosmik sanoati bilan birgalikda ishlab chiqargan RS-28 Sarmat qit'alararo ballistik raketasi mamlakatning eng kuchli, mukammal hamda eng dahshatli qurollaridan biri hisoblanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaning strategik raketa kuchlari 2025-yilgacha 40 dan oshiq ana shunday Sarmat ballistik raketalarini tayyorlaydi. Sarmat qit'alararo ballistik raketasi bugungi kunda eng kuchli strategik raketa tizimi hisoblanmoqda. Ushbu raketa kompleksi o'zining suborbital parvoz trayektoriyalari bilan ajralib turadi. Bu raketa AQSh va boshqa mamlakatlarning mudofaa tizimlaridan aylanib o'tib, Yerning istalgan hududiga shimoliy va janubiy qutblar orqali hujum qila oladi. Hozirda bu ballistik raketalar Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan katta tahdid sifatida qabul qilinmoqda. Rossiya hamda AQSh o'rtasidagi siyosiy munosabat borgan sari salbiylashib boryapti va yana bir sovuq urush darajasiga yetay demoqda. Ba'zi manbalarga ko'ra, Sarmat ballistik raketalarini eng ilg'or pro-mudofaa qilish tizimlari ham to'xtata olmaydi. Sarmat ballistik raketalarining kuchi haqida gapiradigan bo'lsak, u kichik Maryland, Vermont yoki Rhode Island kabi Amerika shtatlarini yer yuzidan butunlay yo'q qilishga qodir. Ushbu yilning 1-mart kuni o'tkazilgan RS-28 ballistik raketalarining muvaffaqiyatli sinovi haqida Rossiya prezidenti Vladimir Putin Federal majlis bayonotida aytib o'tdi. Davlat rahbarining so'zlariga ko'ra, bu raketaning barcha texnik va jangovar xususiyatlari Bulava raketasidan ustundir va bugungi kunda Sarmatning ta'sirini qaytarishga qodir bo'lgan biror bir tizim yo'q ekan. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz bizning yangi